Assalomu alaykum, qadrli O'likzor obunachilari. Soat 19:25. O'likzor o'zi soat 7gacha ishlaydi. Ho'p, mana ko'rib turgan do'koninglar 7 pavilyon, 115 do'kon. Bu doim xalq uchun xizmat qilgan do'kon. Hozir bu nimalar sotishini tanishib chiqamiz. Ketdik. Keling aka, nima xizmat aka? Ho'p, shu obunachilarimizdan iltimos bo'ladi, mahsulotlarni narx navolar bilan tanishtirish. Chiroyli tanishtirib chiqasanmi endi o'zing? Xudo xohlasa, tanishtirib chiqamiz sizlar. El uchun, xalq uchun xizmatdamiz-ku. Nima yengilliklar bor, nima aksiyalar bor? Yengilliklar mana. Kinderlarimiz aksiyada. Arzon narxlarda bo'lyapti. Xo'p, shokoladlardan boshlaymiz,mi kofelardanmi, kashalardanmi? Nimadan boshlab обзор qilamiz? Olib beraylik. Shokolad batonchiklardan boshlaysiz-chi? Batonchiklardan. Bo'ldi, unda Snickersdan boshlaymiz bir boshdan. Xo'p, unda narxlar bilan tanishtirishni boshlayman aka. Keling yaqinroq. Snickers kichkinasi 6600 so'mdan. Snickers katta super 9700 so'mdan. Mars kattasi 10,000 so'mdan. Mars kichkina 6700 so'mdan. Bounty katta 10,900 so'mdan. Bounty kichkinasi 6000 so'mdan. Twix katta extra 10,000 so'mdan. Mana bo'lsa bo'lsin, halqa bo'lsin, Milky bilan 3,5 mingdan qoldik. Российский mahsulot, срок lari zo'r. Xo'p, M&M's Yevropa mahsuloti 8,5 mingdan. Xo'p, strawberrylarimiz ikki xili bor. Bularning narxi 4700 so'mdan. Bizning manzilimiz O'rikzor savdo kompleksida 7 pavilyon, 115 do'kon.